Mamlakatimizda olib borilayotgan islohotlarning bosh maqsadi inson qadri uchun degan tamoyilga asoslangan. Surxondaryo viloyatida osoyishtalikni ta'minlashda bir qator chora-tadbirlar belgilanib, sektor rahbarlari hamda jamoatchilik vakillari bilan amaliy ishlar olib borilmoqda. Surxondaryo viloyatida osoyishtalikni ta'minlash, kriminogen vaziyatni barqarorlashtirish, jinoyatchilikni oldini olish, mahallalarda aholining ijtimoiy-maishiy muammolarini tezkorlik bilan hal etish maqsadida bir qator chora-tadbirlar belgilanib, sektor rahbarlari hamda jamoatchilik vakillari bilan amaliy ishlar olib borilmoqda. Jumladan Termiz shahrida ayni topshiriqlar ijrosini ta'minlash maqsadida mahallalarda tungi vaqtlarda jamoat xavfsizligini ta'minlash yuzasidan navbatchilik tartibi joriy etilib, profilaktika inspektorlari 24 soatlik ish rejimiga o'tkazildi. Ular yaqindan ko'mak berish uchun Milliy gvardiya xodimlari, mahalla yettiligi, fidokor yoshlar, ko'cha va uy boshliqlarini jalb etish choralari belgilandi. Ko'p qavatli xonadonlarning qishki mavsumga hozirligi, aholining murojaatlari, ijtimoiy muammolar, sektor rahbarlari va jamoatchilik tomonidan fuqarobay hamda mahallabay o'rganilmoqda. Bundan tashqari, jamoat joylarida patrul post va yo'l patrul bo'limlarining 50% shaxsiy tarkibidan kechki naryadlar tashkil etilib, tungi vaqtlarda faoliyat ko'rsatishga ruxsat etilgan kafe, bar, restoran, ko'ngilochar maskanlar yaqinlashtirildi. Bayramlar tinch yurtga yarashadi. Ana shunday tinch, osoyishta, hammani havasi keladigan yurt bizning jannat makon O'zbekistonimizdir. Hurmatli prezidentimizning bugun mahallalarda tashkil etilgan mana shu yettilik borasidagi ishlarning isbot sifatida bugun O'zbekistonimizda aynan Surxon vohasida katta ko'lamda ishlar olib bormoqda. Sababi buning barchasida bitta holat, ya'niki insonning hayoti, uning farovon turmushi uchun bo'layotgan ijobiy o'zgarishlardir. Viloyat sektor rahbarlari boshchiligida bayram o'tkaziladigan maydonlar, archa atrofi xodimlarining reja asosida kunutun sutkalik xizmat faoliyati yo'lga qo'yildi. Ta'kidlash lozim, bayram arafasida yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash xodimlardan fidoilik va mas'uliyat talab etadi. Bu borada ham viloyatda aniq reja asosida tungi xizmat faoliyatiga jalb etilgan yo'l patrul xizmat xodimlari sutkalik ish rejimiga o'tkazildi. Maqsad esa fuqarolar xavfsizligini ishonchli himoya qilish, sodir etilishi mumkin bo'lgan holatlarni oldini olishdan iboratdir.